Temir toychoqlarning sozligi manzilimizga sog'-omon yetib olishimizning garovi. U xoh yangi, xoh eski bo'lsin, doimo texnik sozligini nazorat qilib turish maqsadga muvofiqdir. Xo'sh, avtomobilni qancha muddatda texnik ko'rikdan o'tkazish kerak? Uning to'lovi qancha? Muddati o'tsa qancha jarima to'laymiz? Shu va boshqa savollarga bugungi dasturimiz orqali javob olasiz. Barchamizga ma'lumki, boshqaruvimizdagi avtomobilning texnik holati undan foydalanish samaradorligiga bog'liq. Majburiy texnik ko'rik davomida harakat xavfsizligiga rahna soluvchi nosozliklar bartaraf etiladi. Shu orqali sodir bo'lishi mumkin bo'lgan noxush holatlar oldi olinadi. Umuman olganda, avtotransport vositalarining majburiy texnik ko'rikdan o'tkazish muddatlari qanday? O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 22-dekabr 2017-yildagi 10-10 qaroriga asosan transport vositalarini majburiy texnik ko'rik to'g'risidagi nizomlarimiz tasdiqlangan. Bu o'z ko'rib turganingizdek transport vositalarimiz hozirgi kunda 5 yildan kam bo'lgan, ya'ni ishlab chiqarilgan yili 5 yildan kam bo'lgan transport vositalari 2 yilda bir marta, 5 yildan ko'p bo'lgan, ishlab chiqarilgan yili 5 yildan ko'p bo'lgan transport vositalari 1 yilda bir marta. Alohida transport vositalarimiz, ya'ni pasajir transport vositalarimiz yoki bo'lmasa xavfli yuk tashiydigan maxsus transport vositalarimiz 6 oyda bir marta texnik ko'rikka jalb qilinadi. Navbatdagi transport vositasi sotib olingandan keyin, ro'yxatdan o'tkazilgandan keyin 1 yildan keyin 2 yil har 2 yil muddatda texnik ko'rikdan o'tkaziladi. Shu bilan bir qatorda aytib o'tishimiz lozimki, Vazirlar Mahkamasining 2 mart 2017-yildagi 106 sonli qaroriga asosan eski tipdagi haydovchilik guvohnomasi hamda eski tipdagi texnik pasportlar 2021 yil 1 yanvariga qadar almashtirilishi shart deb belgilangan. 2021 yil 1 yanvardan boshlab bu transport vositalariga tegishli bo'lgan haydovchilik guvohnoma hamda texnik pasportlar haqiqiy emas deb hisoblanadi. O'shaning uchun hurmatli fuqarolarga biz iltimos qilib qolamiz, kelib o'rnatilgan tartibda o'sha transport vositalariga tegishli bo'lgan texnik pasportlari hamda haydovchilik guvohnomalarini almashtirib olishga hali vaqtlari bor. Biz ayni payt Chilonzor tumani Bunyodkor shoh ko'chasida joylashgan 1-chi avtomobillarni texnik ko'rikdan o'tkazish markazidamiz. Bunday markazlarning hududiy holatiga oid bir qator talablar mavjud. Jumladan, bazaning ishlab chiqarish xonasiga kirish yo'llari bo'ylab transport vositalarining harakatini bir tomonlama tashkil etish, yo'lning kengligi yengil avtomobillar uchun 3 metrdan, yuk avtomobillari va avtobuslar uchun 4,5 metrdan kam bo'lmasligi kerak. Binoning umumiy uzunligi 20 metrdan kam bo'lmasligi lozim. Hozirgi kunda haydovchilarimizga yangi tipdagi texnik pasportlar joriy etilgan. Bu texnik pasporti plastik shaklda bo'lib, mana o'z ko'rib turganingizdek, texnik ko'rikka taqdim qilingan transport vositalariga biz alohida texnik talon beriladi. Ya'ni ko'chada boshqarayotgan haydovchilar yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi, yo'l patrul xizmati xodimlari to'xtatilganda texnik ko'rik o'tkanligi haqida mana bunday talonlar taqdim qilinadi. Bu talonni oldida davlat transport vositasining markasi, davlat raqami, orqa tomonida soz yoki nosozligi, qaysi yilda o'tkanligi, buni misol uchun 2018 yil 29 dekabrda o'tgan, 2020 yil 29 fevralgacha deb berilgan. Tegida inspektorimizning familiyasi hamda pechati bilan. Ishlab chiqarish texnik baza hududi yoki u joylashgan tashkilotga kirish joyi oldida ishlab chiqarish texnik bazaning ish tartibi va texnik holati, baholashdan o'tkaziladigan transport vositalarining harakatlanish jadvali ko'rsatilgan axborotli ma'lumotlar taxtasi o'rnatilgan bo'lishi kerak. Binoda kengligi 2 metrdan va balandligi 0,10 metrdan kam bo'lmagan o'lchamdagi davlat tilida texnik ko'rik yozuvi bo'lgan peshlavha o'rnatilgan bo'lishi shart.
bino, sun'iy yoritish chiroqlari, qatnov qismi tekis va qattiq qoplamali bo'lgan kirish yo'li va maydonga ega bo'lishi lozim. Texnik ko'rikka taqdim qilingan haydovchilar hozirgi kunda o'z tex pasport, ya'ni guvohnomalari bilan bizga murojaat qilinganda biz bularni qarzdorliklari, ya'ni yo'l harakati qoidalarini buzganlikli radar moslamalariga tushgan bo'lsa, tezlikni o'lchash moslamalariga tushgan bo'lsa, video kuzatuvlarda qayd qilingan bo'lsa, bizda bu kompyuterda tekshiriladi. Agarda o'rnatilgan tartibda tekshirgan paytimizda 60 kun muddatdan o'tib ketgan bo'lsa, yo'l harakati qoidalarini buzgan bo'lsa, bu haydovchi o'rnatilgan tartibda bular jarimasi bizda chiqadi. Agarda jarimasi bo'lsa, ular kassaga kirib to'lab chiqishadi. Agarda hech qanaqa jarimasi bo'lmasa, bu transport vositalari texnik ko'rikdan o'tkaziladi. Keyingi texnik pasportni bering boyaga. O'z ko'rib turibsiz, mana quyidagi transport vositasini davlat raqam belgisi kirgizilyapti. Hozir mana o'z ko'rib turganingizdek, mana haydovchimizning tex pasportini kirgizdik. Mana hozirgi kunda mana to'lanmagan. Buni ochamiz biz. Qarorni ko'ramiz. Qaror mana mana qanday shaklda kelib chiqadi. Qancha qarzi bor ekan? 1 million 115 000 qarzi bor fuqaroyimizda. Bu fuqaroyimiz 1 yanvar 2020 yilda tushgan kameraga. Ya'ni bu 2 oy muddatdan 60 kun muddatdan o'tib ketgan. Bu transport vositasi yoki o'rnatilgan tartibda jarima maydoniga qo'yiladi. Yoki bo'lmasam bu transport vositasini haydovchisi hozir borib to'lab kelinadi. Qarorni chiqarib ber. Mana. Hozirgi kunda mana 1 million 115 000 bu fuqaroning qarzi bor. 60 kun vaqt o'tib ketgan. Bu transport vositalarini hurmatli fuqarolar, hurmatli haydovchilar aytib o'tmoqchimanki, transport vositasi qayd etilgan kundan boshlab 60 kun muddatga transport vositasini boshqarish huquqini beradi. 60 kundan keyin o'tib ketgandan keyin bizani ko'chada inspektorlarimiz, avtokom degan xizmatlarimiz bor. Bu transport vositasi ushlangan taqdirda transport vositasi jarima maydoniga qo'yiladi. O'shaning uchun iltimos hurmatli fuqarolar, jarimalarni vaqtida to'lab yuringlar. Hozirgi kunda respublikamizda barcha tumanlarda, barcha viloyat, barcha tumanlarda bu sistema joriy qilingan, billing sistemasi. Hozir bu sistemamiz ishlayapti, yaxshi samarali ish natijasi beryapti. Jarimani undirish, qarzdorliklarni undirish soni ham hozir ancha ko'paygan. Hudud o'z avtomobillarini majburiy texnik ko'rikdan o'tkazish uchun kelgan fuqarolar bilan gavjum. Texnik ko'rikdan o'tkazish uchun haydovchilik guvohnomasi, transport vositasining ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnoma, gaz yoqilg'isida ishlashga qayta jihozlangan transport vositasiga o'rnatilgan gaz balonining sertifikatlashtirish organi tomonidan berilgan muvofiqlik sertifikati nusxasi taqdim etiladi. Transport vositasi taqdim etilgan hujjatlarda ko'rsatilgan ma'lumotlarga muvofiq bo'lgan taqdirda va u identifikatsiya qilingandan keyin mazkur transport vositasining texnik holatini tekshirishga ruxsat etiladi. Har qaysi transport vositasining texnik ko'rigi ro'yxatdan o'tkazish to'g'risidagi guvohnomada ko'rsatilgan ma'lumotlarga transport vositasi turi, markasi, modeli, davlat ro'yxatidan o'tkazish raqami belgilari, shassi, kuzov va dvigatelning identifikatsiyalash raqamlarining muvofiqligini tekshirishdan boshlanadi. Serjant Qo'chqorov hujjatlari zo'ka transport. Kaput to'choras. Birinchi transport vositasi keldi. Xo'p, ushbu transport vositasini qayd etilgan tex pasport bilan, ya'ni dvigatel nomeri solishtiriladi. Ushbu transport vositasiga mos keladimi yoki yo'q? Tex pasportda yozib qo'yilgan dvigatel nomeri va mana mos kelish anig'asi. Dvigatel solishtirib bo'lingandan keyin kuzov qismiga o'tiladi. Kuz kısmı tekşirin bölümünde bagaj açı orası okey. Transit ustasının tek pasportu da gaz moslaması ornatılgenliği torusu da malumatı, yani bilgisi koyulgenliği sebeple transit ustasının gaz balonu numarası.
korxona tomonidan berilgan gaz balon aktining hop gaz balon va mashinaning yozilgan davlat raqam belgisi dvigatel nomeri kuzov nomeriga to'g'ri kelgandan so'ng transport vositasidagi Vazirlar Mahkamasining 373-sonli qarori asosida ya'ni majburiy men ochasiz okay. Bulut kuruyordan 30 yılladı. Bulut bakıyorum. Transport ustasını atrof muhitga yani tabiatga çıkarılıyor. Zaharlı, sütürlü, miktarı neç faizli təşkil etişi tekşirilir. Okey, gaz verin. Bulut okey. Parayla ne yaparız? Çapta mı? Zadniy ko'ring. Bo'ldi. Tornuzni bosyapti. Ya, zamok yoqib bosmasangiz yonmaydi. Hop, bo'ldi. Mana transportni tekshirilgan vaqtida mana haydovchi tornuz bosganlarda chap tomon tornuz chirog'i yonmadi. Okay, orqa chap tomon yonmayapti. Oldiga haydis. Transport vositasining rul qismidagi lufti bor yoki yo'qligi tekshiriladi. Yoqding? Qo'sh turing, uni ham olsak. Bu keyingi postimiz yani transport vositasini oldi yoritish qismlari fara ve tumankasini tekshirish posti bo'lib bu yerda transport vositasining farasi yani tepa pastga yaqin yoki orqa ketib qo'yganligi tekshiriladi. Mamlakatimizda ish samaradorligini oshirish hamda aholiga qulaylik yaratish maqsadida turli tashkilot va idoralarda elektron xizmat turlari tashkil etilmoqda. Jumladan Ichki ishlar vazirligi tomonidan ham avtomobillarni majburiy texnik ko'rikdan o'tkazish ishlarini elektron shaklda tez va qulay tarzda amaliyotga tatbiq etilmoqda. Hozirgi kunda fuqarolarga qulaylik yaratish maqsadida transport vositalari egalari, fuqarolar bizga kelib murojaat qilganda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakat xavfsizligi bosh boshqarmasi tomonidan bizga yagona tizim joriy qilingan. Bu tizim butun respublika viloyatlarida hamda tumanlarda joriy qilingan. Bu yerda xudo xolasa shunaqangi bo'ladiki, 5-6 oydan keyin viloyatda mashinalari Toshkent shahrida yoki Toshkent shahrining mashinalari viloyatlarda o'tishga haqqi bo'ladi. Ya'ni bu tizim mana hozir qarab turasiz, transport vositasini markasi, davlat raqamini hamda guvohnomani raqamini kirgizgandan keyin transport vositalari to'g'risida hamma ma'lumot o'zidan o'zi ichidan kelib chiqadi. Birinchi bo'lib transport vositasini davlat raqam belgisi bazaga kiritiladi. Xo'p, davlat raqam belgisi yozib bo'lingandan so'ng guvohnoma raqami kiritiladi. Va mana davlat raqam belgisi guvohnoma raqami kiritilgandan keyin ushbu baza orqali transport vositasi kimga tegishliligi to'g'risida ma'lumot kelib chiqadi.
ushbu ma'lumot saqlangandan so'ng transport vositasi haqidagi ma'lumotlar oynasi mana bazasi ko'rinadi va ushbu baza transport vositasida qayd etilgan guvohnomaga mos kelishi tekshiriladi. O'zgartirish kerak bo'lsa, o'zgartirishlar kiritiladi. Misol uchun o'sha payt davomida fuqaro gaz qo'ygan bo'lishi mumkin. Mana hozir gazga o'zgartirdik. Buni saqlaganimizdan keyin bu billing sistemasi bo'yicha haydovchilarga kvitansiya taqdim qilamiz. Bu kvitansiyani o'zimizning kassada to'lashi mumkin. Undan tashqari haydovchilarimiz hozir yangi bazamiz bo'yicha bu yerda kelib navbatlarda turmasligi uchun billing sistemasidan payme yoki klik orqali texnik ko'rik uchun to'lovlarni amalga oshirishi mumkin. Mana shu chiqqandan keyin buni haydovchiga beriladi. Haydovchiga bu kvitansiya borib to'lab chiqiladi. Shundan keyin transport vositasini texnik ko'rikka taqdim qilinadi. Xuddi shuningdek, hozir loyihamizda bor. Vazirlar Mahkamasi qarori bilan Xudo xolasa O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi tomonidan hozir o'rganib chiqilyapti. Viloyatlarga tegishli bo'lgan transport vositalar qaysidir sabablarga ko'ra Toshkentda yurgan bo'lsa yoki masalan vaqtinchalik Toshkentda turgan bo'lsa, ish bilan shu yerda ishlayotgan bo'lsa, shu Toshkent shahrida bir 3-4 oydan keyin Xudo xolasi joriy qilamiz. Ular ham shu yerdan texnik ko'rikdan o'tishga ruxsat etiladi. Bu loyiha asosida hozir ishlanyapti. Bugungi kunda tijorat asosida yo'lovchilar tashish uchun mo'ljallangan yengil avtomobillar, avtobuslar, tramvaylar hamda yuk avtomobillari bir yilda 2 marta, ishlab chiqarilganligiga 5 yildan ko'p bo'lmagan transport vositalari 2 yilda 1 marta, ishlab chiqarilgan yilini hisobga olgan holda majburiy texnik ko'rikdan o'tishi shart. Ishlab chiqarilganligiga 5 yildan ortiq bo'lgan transport vositalari va ishlab chiqarilgan vaqtda aniqlanmagan transport vositalari 1 yilda 1 marta majburiy texnik ko'rikdan o'tkazilishi nazarda tutilgan. Vazirlar Mahkamasining 2017-yil 31-avgustdagi 683 sonli qaroriga asosan ushbu joyimizda transport vositalarining agregat raqamlari tekshiruvdan o'tadi. Shuningdek, yangi transport vositalari salondan chiqqan, ya'ni transport vositalarini ko'rikdan o'tkazamiz. Hisob ma'lumotnoma va qayd etish guvohnomalariga agregat raqamlari, ya'ni dvigatel va kuzov raqamlari mosligi tekshiriladi. Tekshirish jarayonida mashinaning rangi, turi, raqamlari barchasi solishtiriladi. Mos kelmagan taqdirda tegishli choralar ko'riladi. Masalan, agarda dvigatel raqamlari almashtirilgan bo'lsa, ya'ni dvigatelni o'zi almashtirilgan bo'lsa, tegishli tartibda tuman ichki ishlar bo'limiga topshiriladi. Dvigatel kimga taalluqliligi, o'g'irlanganligi yoki o'g'irlanmaganligi tekshiruvdan o'tkaziladi tegishli tartibda. Agarda o'g'irlangan mashinaniki bo'lsa, tegishli tartibda jinoiy ish ochilib, unga nisbatan qonunda belgilangan tartibda jazo choralari ko'riladi. Ikkilamchi bozordan olingan oldi sotdi holatlar transport vositalari texnik ko'rikka taqdim qilinadi. Texnik ko'rikdan o'tgandan so'ng o'zimizdan ichkarida hujjatlarni qabul qilish darchasi bor, darchaga olib kirib topshiradi. Faqatgina bu joyda yangi transport vositalari va sotish uchun ikkilamchi bozorda sotish uchun transport vositalari taqdim ko'rigiga o'tkaziladi. Avvallari avtomobillarni texnik ko'rikdan o'tkazishda ko'plab noqulayliklar mavjud edi. Hujjatlarni rasmiylashtirish, uzundan uzoq navbatlar, ko'rikdan o'tkazish uchun ketadigan vaqt bularning hammasi haydovchilar uchun muammo edi. Bugun esa holat ancha o'zgargan. Bu haqda ularning o'zlaridan eshitsak. Mana texnik ko'rik bo'yicha keluvdik. Hammasi ijobiy. Rahmat. Texnik ko'rikka keldik, ro'yxatdan o'tkazyapmiz mashinani yangi avtomobilga raqam olish uchun. Yaxshi hammi, sharoitlar hammasi. Qanaqa tartibda amalga oshirilyapti? Shuni aytib bering. Tartiblari mana keldik, ariza yozdirtirdik. Arizadan keyin to'g'ri kassaga to'latib, mana kelib navbatga turdim. Navbatim tez-tez ko'rib berishyapti. Jarayon tez va oson bitdi. 5 daqiqada mashina avtomashinani texnik ko'rikdan o'tkazib keyingi sinov muddati uchun yana ruxsatnoma berildi. Yaxshi, bir pasda o'tdik. Oldin ko'p bo'lardi o'chirtdilar, hozir tez o'tkazib berishdi.
Yaxshi hammasi, tekshirishdi, hammasi joyida bo'lgani uchun mana javob berishdi, yaxshi. Bir 10 minut ham ketgan yo'q. Texnik ko'rikdan o'tkazish, yo'l qoidalariga amal qilish hamda yo'l transport hodisalarini sodir bo'lishini kamaytirish oqibatida mashinaning texnik holatini obdon tekshirishdi. Nazirlarimiz xizmatlar sifatida ko'rsatildi. Deyarli vaqt sarfladik desek noto'g'ri bo'ladi. Keldik shunda to'lovini to'lab chiqdik. Mashinani ko'rikdan o'tkazishdi. Bo'ldi, hozir dokumentlarni olib chiqib ketamiz. Zor bilan bir 10 minut vaqtimiz ketdi. Texnik ko'rikdan o'tkazish uchun nima uchun kerak? Nima deysiz? Endi haydovchi bo'lganimiz bilan har bir narsani o'zini qonun qoidasi bor. O'sha yo'l patrul xizmati xodimlari o'sha narsani vaqtida ko'rib nazorat o'tkazib turishlari o'zimizga ham, avtomobilimizga ham, yaxshi yurishimizga, texnik xavfsizligini rioya qilishimizga sharoit yaratadi. O'ylaymanki, har doim vaqtida o'tkazib yurgan haydovchi hech qachon muammoga duch kelmaydi. Ko'pchilik haydovchilardan bugungi kunda avtomobillarni texnik ko'rikdan o'tkazganlik uchun to'lov miqdori oshirilibdi degan gapni eshitgan edik, lekin bu gaplar o'z tasdig'ini topmadi. To'lovlar 23 ming so'm. To'lov summasi gaz ustanovka qilganimiz uchun 202 ming so'm kassaga to'lab, boshqa hech qanaqa bo'lgan yo'q. Tez xizmatlarni tez amalga oshirishdi. Bizga minnatdormiz. Ko'pincha beparvolik natijasida avtomobilni o'z vaqtida majburiy texnik ko'rikdan o'tkazishni unutamiz. Yo'l patrul xizmati xodimining hushyorligi natijasida qoidabuzarlik holati yozilgan bayonnomaga imzo chekamiz. Haydovchilarimizga ta'kidlab o'tishimiz kerakki, texnik ko'rikdan o'tmagan haydovchilar yoki bo'lmasa muddati tugab ko'chada transport vositasini boshqarib yurgan haydovchilar o'rnatilgan tartibda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 125-2-bandi bo'yicha javobgarlikka tortiladi. Bu bo'yicha bazaviy hisoblash miqdorini 2/1 qismini jarima sifatida to'lanadi. Shuningdek, markaz hududida avtomobillarga davlat raqamlarini berish, ro'yxatdan chiqarish va boshqa tegishli hujjatlarni rasmiylashtirish ishlari yangicha uslubda amalga oshirilmoqda. Tashrif buyuruvchilar uchun kutish xonalari, ma'lumot olish joylari va boshqa qulayliklar yaratilgan. Bevosita shu yerning o'zida auksionda ishtirok etish orqali chiroyli raqamlarga ham ega bo'lishingiz mumkin. Fuqarolarimiz bu xonada transport vositalariga qayta etish guvohnomalari uchun hujjatlar qabul qilinadi. Oldingiga nisbatan bizda hozirda juda ko'p o'zgarishlar bo'ldi. Bir yil davomida fuqarolar uchun Wi-Fi tizimi, ya'ni internet tizimi, tekin internetdan foydalanish tizimlari o'rnatilgan, alohida kutishxonalari joriy qilingan. Shuningdek, shu joy o'ziga kelib, oshirilgan to'lov stavkadagi davlat raqam belgilarini internet tizimi orqali fuqarolar foydalanib istalgan raqamini tanlashlari mumkin. Auksion tizimi orqali, ya'ni mana internet orqali auksion tizimida oshirilgan to'lov stavkali davlat raqam belgilari joriy qilingan. Vazirlar Mahkamasining 31 avgustdagi 683 sonli qarori asosida shu to'zda mana tanlab, misol uchun mana davlat raqam belgisi narxi hozirda mana xo'p, tek boshlang'ich narxi 22.300 dan ko'rsatilyapti. O'ynalayotganlari ham bor, bu yerda ko'rsak bo'ladi internet orqali. Mana 16 daqiqa qolgan hozir. 01B 070 JB davlat raqam belgisiga 8.920 mingdan boshlang'ich narxi hozirda 12.309 ming uchun fuqarolar internet tizimi orqali to'lovni amalga oshirgan. Keyingi 16 daqiqaning ichida 12.398 ming boshqa fuqaro tomonidan taqdim etilsa, qo'shimcha, ya'ni oxirgi 10 daqiqaning ichida hech kim o'ynamasa, pul tikmasa, mana shu 12.309 ming taqdim qilgan fuqaro auksion g'olibi deb e'tirof etiladi. Agarda 10 daqiqa qolganida, 1 daqiqa qolsa ham keyingi fuqaro narxini oshirsa,
yana 10 dakika qo'shimcha ravishda qo'shilib, o'yin jarayoni uzaytiriladi, davom etadi. Shu to'zida qayta etish guvohnomasini to'lovi va ro'yxatdan o'tkazish uchun, qayta ro'yxatdan o'tkazish uchun to'lovni amalga oshirib, davlat raqam belgisini almashtirib ketish mumkin. Transport vositasi texnik ko'rikka belgilangan muddatlardan oldin ham taqdim etilishi mumkin. Ushbu holda transport vositasini texnik ko'rikka taqdim etish muddatini o'zgartirish to'g'risidagi qaror transport vositasi egasi yuridik yoki jismoniy shaxsning yozma arizasi asosida Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmatining tegishli hududiy bo'linmasi rahbari tomonidan qabul qilinadi. Majburiy texnik ko'rik to'g'risidagi qonun jismoniy shaxslarga nisbatan 1-yanvardan boshlab 31-avgustgacha ta'sir qiladi. Lekin bu paytda kelayotgan haydovchilarga bu majburiy javobgarlik to'g'risidagi 125.2 bandi qo'llanilmaydi. Ya'ni bularni biz jarima torta olmaymiz. Agarda bu transport vositalari o'tgan yili kelmay qolgan bo'lsa, baribir ba'zi bir sabablarga ko'ra o'sha texnik ko'rik jadvali paytida emas, o'sha o'tgan yili kelmagan bo'lsa, bu transport vositalariga o'rnatilgan tartibda ma'muriy bayonnoma tuziladi. Lekin 1-yanvardan boshlab 31-avgustgacha haydovchi o'zi xohlagan paytda kelib o'tkazishi kerak. Hozirgi kunda biz bu yerda chislosini qo'yibmiz, haydovchilardan iltimos qilamiz, o'sha kunga to'g'rilab kelishlarini iltimos qilib qolardik. Toshkent shahridagi barcha fuqarolarimizga shuni ma'lum qilamizki, turar joyidan qat'iy nazar, qaysi tumanda turishdan qat'iy nazar, Toshkent shahrida joylashgan 3 tumanlar aro diagnostika stansiyasi bor. O'sha diagnostika stansiyasini qay birida o'ziga qulay bo'lsa, o'sha yerda o'tishga haqqi bor. Bemalol borib o'tsa bo'ladi. Xalqimizda yo'l qoidasi umr foydasi degan naql bor. Har bir harakat ishtirokchisi ko'chaga chiqishdan oldin ushbu ibratli so'zning mohiyatini chuqur anglab harakatlansa, foydadan xoli bo'lmaydi. Yana poytaxt yo'llarida ko'rsatuv orqali ko'rishguncha, o'zingiz va atrofdagilarni asrang.